assalomu alaykum hurmatli talabalar bino va inshootlar restavratsiyasi modernizatsiyasi fanidan birinchi maruza mashg'ulotimizni davom ettiramiz mavzu fanning maqsadi va vazifalari birinchi reja kirish fanning maqsad va vazifalari fanning mazmuni ikkinchi reja zamonaviy nazariy konsepsiyalash restavratsiya tushunchasi restavratsiyaning umumiy maqsad va vazifalari bilan darsimiz davomida tanishib o'tamiz restavratsiya so'zi tiklash degan ma'noni anglatadi bino va inshootlar restavratsiyasi fanning asosiy maqsadi talabalarda bino va inshootlarni ta'mirlashning umumiy usullari va amaliy yo'nalishlarning nazariy konsepsiyalarini qurilish ashyolarini tarixiy texnologik jihatdan tadqiq qilishni mahalliy qurilish ashyolarining umrboqiyligini aniqlashni bilish bo'yicha bilim va ko'nikmalarni mustahkamlanadi fanning vazifasi uni o'rganuvchilarga restavratsiyaning umumiy maqsad vazifalari me'moriy yodgorliklarning qurilish materiallarini tarixiy texnologik jihatdan tadqiq qilish konsepsiyalarda qurilish materiallarini ishlashning asosiy omillari markaziy osiyoning tabiiy iqlim sharoitida mahalliy qurilish materiallarining ko'pga chidamliligini umrboqiyligini restavratsiya usullari asoslari ta'mirlanayotgan yodgorliklarning natura holida dastlabki tadqiq qilish binoni vizual tekshirish me'moriy yodgorliklarni ansamblini restavratsiya qilish ta'mirlanayotgan yodgorlik qurilish materiallarini tekshirishda turli zamonaviy usullarni qo'llash bo'yicha nazariy amaliy bilimlarni uzviylikda o'rgatishdan iboratdir me'moriy yodgorliklarni saqlash keyingi paytlarda ommaviy tus oldi binolardi qayta qurishdan oldin ularning xususiyatiga qaratiladigan asosiy e'tibor shundan iboratki bunda yangi vazifalar nazarda tutilgan holda binolarni qayta ishlash paytida ularning oldingi qiyofasi mumkin qadar saqlanib qolishi birdan bir jiddiy maqsad qilib qo'yiladi asrlar hasar, o'tishi bilan asar atiqalar eskiradi va buzila boshlaydi shuning uchun ham ularni ta'mirlashga to'g'ri keladi ta'mirlash umumiy tushunchasining ichida ta'mirchi mutaxassislar uchun ahamiyat kasb etadigan bir qator tartaroq ma'nolar konservatsiya ta'mirlash qayta qurish tiklash va yangilash ham mujassamdir zamonaviy nazariy konsepsiyalash restavratsiya tushunchasi ma'lumki har qanday tarixiy obidadan o'z vaqtida vazifasiga ko'ra foydalanilgan keyinchalik saqlab kelingan buzilgan bo'lsa tuzatilgan ba'zan qayta tiklangan qadimda tarixiylik hissiyoti rivoj topgan edi tarixiy obidalarni qayta qurishda ko'pchilik ustalar eskisini buzib yangisini qurishga ba'zan eski qurilish ashyosi sifatida ham foydalanilgan me'moriy yodgorliklarni saqlash keyingi paytlarda ommaviy tus olmoqda binolarni qayta qurishdan oldin ularni xususiyatiga qaratiladigan asosiy e'tibor shundan iboratki bunda yangi vazifalar nazarda tutilgan holda binolarni qayta ishlash paytida ularning oldingi qiyofasi mumkin qadar saqlab qolishi birdan bir jiddiy maqsad qilib qo'yiladi har qanday tamirlanayotgan ko'zda tutiladigan umumiy maqsad me'morchilik asarining madaniy tarixiy rolini hamda ahamiyatini aniqlash va tasdiqlash shuningdek ularning badiiy qadriyatlarini ro'yobga chiqarishdan iborat bo'ladi ta'mirlash umumiy tushunchasining ichida ta'mirchi mutaxassislar uchun ahamiyat kasb etadigan bir qator ma'nolar o'z ichiga mujassamdir restavratsiyaning umumiy maqsadi vazifasi konservatsiya deyilganda odatda binoning tuzilishi manzara detallarini mustahkamlash uning qoplamalari hamda binoni atmosfera ta'siridan himoya qiluvchi qurilmalarni tiklash va tuzatish bo'yicha muhandislik texnik choralar turkumini bajarish tushuniladi bunga tamoman qarama qarshi tarzda odatda ishlarning bir muncha cheklangan turkumi me'moriy monumentini yangilash hisoblanadiki bunda me'moriy yodgorlik qisman yoki hatto butunlay boshqa uslubda va boshqa loyiha bo'yicha qayta quriladi qayta quriladi qayta tiklangan samarqand misol uchun restavratsiya qilingan binolarimizni y judayam ko'p bizni o'zbekistonda tarixiy yodgorliklarimiz shunga misol bo'la oladi samarqand viloyatida registon maydoni xorazmda xiva shahri buxoroda qashqadaryoda vaholanki bizning namanganda ham axsikent axsi kent majmuasi qayta restavratsiya qilinmoqda va axsikent majmuasi asl holatiga qaytarilish rejalashtirilmoqda konservatsiya binoning bor holatini asrab qolgan holda kelgusi avlodga yetkazish ya'ni binoni ortiqcha tamirsiz bor holida saqlab qolish degan ma'nolarni anglatadi yani. anastilos bu usulda binoning tushib ketgan qismini o'zining holatiga tiklab qo'yish tushuniladi to'ldirish degan bu usulda binoning tushib ketgan qismini to'ldirib lekin binoda to'ldirilgan joyini eskisidan farq farq qilmaydigan holatda to'ldiriladi ochilish usuli bu usulda binoning mazmuni qayta qanday ekanligini ko'rsatish uchun bir qismini ochib ko'rsatib qo'yiladi foydalanilgan adabiyotlar e, foydalanilgan adabiyotlar turkumiga kiradi asosiy adabiyotlarimiz va qo'shimcha adabiyotlar сiлkalari tashlab qo'yilgan hurmatli talabalar biz e'tiboringiz uchun katta rahmat qo'shimcha savollar bo'lsa e, telegram kanalimiz orqali jo'natishingiz mumkin bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat